Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida joylashgan 5000 metr kvadrat barcha qulayliklarga ega parrandachilik fermasi sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 710-76-00. Xorazm viloyati Urgan shahrida joylashgan Sano Said xususiy maktabi 2015-yilda tug'ilgan bolalarni 1-sinfga o'zbek, rus, ingliz tili sinflariga 1 oylik kunduzgi o'qish uchun 500 ming so'm bilan o'qishga qabul e'lon qiladi. Qabul muddati 10-aprelgacha. Xorazm viloyati Urgan shahri Maxtumquli ko'chasida joylashgan 300 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 743-43-33. Mini futbol stadionlarini qurilishi, ya'ni sun'iy gazon qoplamalarini o'rnatish va basketbol, voleybol, tennisni kort, yugurish yo'lakchasi qurib beramiz. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 969-69-69, 97 kodi bilan 791-48-00, 97 kodi bilan 718-58-55. Xorazm viloyati Urgan shahri sanoatchilar ko'chasida joylashgan 400 metr kvadrat savdo majmuasi zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 790-52-06, 97 kodi bilan 211-80-77. Xorazm viloyati Yangiariq tumani Ostona qishlog'ida qurilishi tugallanmagan 400 metr kvadrat savdo majmuasiga mo'ljallangan bino zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 159-60-81. Farzandingiz yoshligidan ilmga chanqoq va bilimdon bo'lishni istaysiz-u, lekin qayerda tahsil olishni bilmayapsizmi? Aynan siz uchun Oliygoh o'quv markazi ko'p yillik tajribaga ega ustozlarni jamlagan va oson o'rgatuvchi metodlar asosida ilm beruvchi maskan. Maktabgacha tayyorlov o'zbek hamda rus tillarida. Boshlang'ich sinflar uchun ingliz hamda rus tilida. Boshlang'ich savodxonlik. Boshlang'ich sinflarda o'zlashtirishi qiyin bo'lgan bolalar uchun matematika o'qish va savodxonlik darslari. Ilmga chanqoq bolajonlar uchun 50% chegirma. Aksiyamiz muddati 15-martdan 15-aprelgacha davom etadi. Manzil Urgan shahar Gurlan ko'chasi. Murojaat uchun telefonlar 95 kodi bilan 606-88-44, 99 kodi bilan 221-88-44. Xorazm viloyati Urgan shahri 4-dahada 4-chi qavatda joylashgan 4 xonali kvartira sotiladi yoki avtomashinaga almashtiriladi. Mo'ljal Olimpiya stadioni. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 989-80-80. Xorazm viloyati Navro'z shaharchasida 450 metr kvadrat hovli joy barcha jihozlar bilan kelishilgan narxda sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 502-31-13, 91 kodi bilan 091-94-41. Xorazm viloyati Urganch tumanidagi qandolatchilik sexiga ishchilar ishga taklif qilinadi. Oylik maoshi 1 milliondan 1 million 200 ming so'mgacha. Uzoqdan kelgan ishchilar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 453-22-72, 88 kodi bilan 787-79-74. Xorazm viloyati Yangiariq tumanida 3 gektar maydonda joylashgan barcha qulayliklarga ega parrandachilik va chorvachilik fermaxonasi binosi, barcha jihozlari, ofis mebellari hamda broler tovuqlari uchun yem ishlab chiqaruvchi sexi bilan birga sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 167-60-00. Hajiyev Ulug'bekka tegishli texpasporti yo'qolgan, topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 33 kodi bilan 951-99-98. Amatov Jamshidga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan, topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 456-42-20. Sadullayev Dostonga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan, topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 429-62-44. Endi zararli termitlarga qarshi yechim topildi. Innovatsion texnologiyalar asosida termitlarga qarshi ekologik toza, inson, hayvonlar va atrof muhit uchun bezarar dori vositasi ishlab chiqila boshladi. Mazkur biopreparat termitlar uchun yuqori samaradorlikka ega. Bizga murojaat qiling, uyingizni termitlardan tozalab beramiz. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 941-12-39, 97 kodi bilan 449-55-83.